Bu uy yog'gandan keyin faqat yashab bersanglar bo'ldi. Kelinglar qadrdonlar, bugun sizlar bilan Yunusobod tumani Hasanboy Yangiqo'rg'onda joylashgan betonkadan taxminan 150-200 metr kirganda Fayzli tinch mahallada 6 sot yer maydoniga ega bo'lgan tayyor podkul 2 tashkali katta bahaybat uchastkani birgalikda ko'rib chiqamiz va video davomida narxi bilan aytib o'taman. Ichkari tarafdan ko'radigan bo'lsak, darvozaxonadan kiraverish shunaqa naves ostida yo'lini ko'rishingiz mumkin. Baquvvat qilib qurib qo'yishgan ekan. O'zi ham uchastkamizni keng katta hovlisida katta zeleniy zona, archa daraxtlarni ekib qo'yishgan. Ko'ryapsizlarmi, kiraverishda elektrozaryadkalargacha полностью sharoitlarni yaratib qo'yishdi. Bu yoq burchak qismida hovlimizni ayollarimiz uchun kuxnya joylashgan bo'ladi. Kattagina razmerda va bitta umumiy sanuzulni ham ko'rishingiz mumkin. Mana endi kelinglar, asosiy binoga bitta baho berib qo'yasizlar. 2 tashkali binosini tegi seli podval botdi, dodda qilib qurib qo'yishibdi lekin. Ana endi xonadonimizning orqa hovlisini ko'radigan bo'lsak, oilaviy dam olish joyini ko'rishimiz mumkin. Bu yoqda letniy kuxnya ham joylashgan bo'ladi. 2 etajli binosini o'zida podvalidan tashqari 8 ta xonasi joylashgan bo'ldi. Kiraverish hol bilan boshlangan, ayollarimiz uchun kuxnya 8 ta xonasi bo'ladigan bo'lsa, ba'zilari zal ko'rinishida, ba'zilari yotoqxona ko'rinishida joylashgan bo'ladi. O'zini sanuzul va garderoblari bilan birga joylashgan. Xonadonimizning podvalini ko'radigan bo'lsak, podvali selik, kelasizlar, yashaysizlar. Narxi $400,000 startviy, pastdagilar nomeri savdolashib olsanglar bo'ladi.